138 ming dollarga ikki qavat, olti xonali yaxshi uyimiz sotuvga chiqdi. Siz hozirdan bitta layk bosib yuborsangiz, chiroyli qilib обзор qilib beraman. Qarang, uyimizdan kirib kelishi bemalol ikkita mashinaga joyimiz bor ekan. Ko'rinishini qarang. Yashil hudud kattagina ekan, санузел imiz ham bor. Manzilimiz Sergeli Qumariqda joylashgan. Uyimizdan yer maydoni 3,5 sotik, ikki qavat, oltita xona, oshxona va podvali bor ekan. Ozginchagina yashalgan uy. Hozir ichlarini ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Ketdik. Uy kirishimizda mana shunaqa kenggina koridor ekan. Birinchi qavatimizda uchta xona va oshxona joylashgan. Bu yoqda mehmonxonamiz. Bu yoqda mana oshxona. Санузел imiz. Hojatxonasi отдельно ekan. Birinchi qavat kattalar yotoqxonasi va mana mehmonxona kattagina ekan. 2021-yilda remontlanib bitkazib yashashga kirgan ekanlar. Hozir ikkinchi qavatni ko'ramiz. Ikkinchi qavatga ham chiqib oldik. Mana shunaqa kattagina xoll ekan va uchta yotoqxonamiz mavjud. Birinchi yotoqxonamiz, umumiy санузел, ikkinchi yotoqxonamiz va katta mehmonxonamiz. Videomiz yoqsa, albatta kanalga obuna bo'lib qo'ying va shu videomizni mana shunaqa yaxshi hovli qidirayotgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar. E'tibor uchun rahmat. Joningiz sog' bo'lsin.